Assalomu alaykum aziz. 9 million to'g'risida kelganmiz. Sirojnaga ham ketib kelgan xalq ko'ngidan joy olgan bloger va jurnalist Sirojnaga ham kelgan. Mana Sirojning media kanalining admini Sirojnaga kelgan. Assalomu alaykum. Va bu yoq tanishtirmayman. Umid aka bo'ladi Iskandar Makedonskiy kanalining jamoasidan. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana hozir Sirojiddin aka bilan mana Adolat TV kanalining boshlig'i Jo'rabek o'rtog'imiz bilan mana shu joyda hozir keldik. Bir onaxon bilan otaxonning uylariga mana shu 5 milliard 5 milliardlik summani yeb ketilganligi 5 milliard 19 millionlik pulni yeb ketilganligi bo'yicha shu haqida ikkigin shu bolani nohaqdan qamoq olganligi haqida keldik. Mana hozir ularning uylariga kiramiz, holatni ko'ramiz, qanaqa ahvolda yashayaptilar. 5 milliardni yegan oilani qanaqa uyda yashayotganligini bir ko'ramiz. Shunga bir endi ular bilan suhbatlashib, hujjatlari nimalarini ko'rish kerak. Guvohlar hammasi chaqirilgani. Xo'p, albatta o'shalar bilan bir suhbatlashib, endi bizning niyatimiz ham haqiqatda nima bo'lgan taqdirda ham haqiqat qaror topsa bo'ldi. Biz hozir ham qonundan tashqariga chiqmagan holda hammasini ko'rib, masalan, bularni ham bizning ham fikrimizga birovga tuhmat qilish niyatimiz yo'q. Shunchaki bor narsani shu ochiqlikcha ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Shunaqa xalqimiz ko'rsin, rahbarlar ko'rib o'zlari fikr bildirib, shu oilaga yordam qilsin deb kelishdik. Bor ekan, kelinglar, bolalarim, sanjalaringlar sog' bo'lsin. Dilaringizlar yollar baraka bersin. Haqiqatan ham 5 milliard yegan insonning uyi bunaqa bo'lishi kerak emas. Juda ham bu rahbarlar qayerga qaragan bilmaymiz. Hiç kim avaranab, şularda iltimos prezident, bosh vazirlar, prokuratura, yok, korrupsiya departamenti, iltimos, özüyler kelib tekshirmasanglar, bedam yopilaveradi. Şu darajada ezilyapti ki, qayga sirishni bilmayapti. Qachongacha bu Shuhratbek O'shaboyevdan, qachongacha yeydi, qachongacha bularni himoya qiladi, iltimos sizlardan. Hal vicdoninglarga havola. Mana hozir ikki akalik keldi sud tergovga qaytardi. Yana xuddi anjam viloyati tergov qiladi. Yana pul olib borib bosadi. Bosadi. Ayib oxla qo'yaveradi. Yana kim bahol qoladi? Kim bahol qoladi? Toshkentdan kelib tekshir bermasa bo'lmaydi. Bo'lmasa birlashgan millatlar tashkilotiga o'tsam chiqib yozib iltimos qilaman. Hurmatli prezident, men sizni yuzingizga ayab qo'ymayapman. Anjam, mana rahmat, Namangan Farg'onaga aylandingiz. Bizga o'xshagan yerlarga ham kelib aylanib ko'ring mashinalarni. Eshiting. Qachongacha Shuhratbek O'tabayev yopadi hamma yoqda. Iltimos. Biz boshqa deyolmayman. Iltimos sizdan. Korrupsiya departamenti o'zingiz shaxsan keltiring ishongan odamingizni. Tekshirsin Paxtaobod rayonida imini. Anjamni rayonida ham tekshiringlar. Qachongacha bu ezilib ketadi? Minnatga sal. Asad rahbarlarni shu dekollar baqib, aslarni hisobiga yashayapti. Ayollarga aytar so'zim shuki, qadringizni biling. Orzularingizdan voz kechmang. Qiyinchilikdan qo'rqmang. Sira ortga chekinmang. Ikkinchi uyda yashovchi Sattar Zokirjon assalomu alaykum. 1962 yilda tug'ilganman. Uchta qizim, bir o'g'lim bor. Meni asosiy murojaatim avvalo prezident, hurmatli muhtaram prezidentimizga, viloyat respublika prokuroriga, viloyat ichki ishlar bosh respublika vazir ichki ishlar vaziriga hamda respublika korrupsiya departamentiga murojaat qilmoqchiman. Mana O'zbekiston xalqi ko'rib turibdi, ular ham ko'rishadi, rahbarlar ham. Men murojaat qilishimdan asosiy maqsadim 2019 yil 20 sentyabrdan o'g'lim Sattar Zaynobiddin Zokirjon o'g'lini Umirzoqov Xislatulloh shaxs ishga olib borgan edi. O'zi fermer xo'jaligiga perepiska qilish maqsadida 2019 yil 19 sentyabr kuni traktorni noqonuniy qo'ygani uchun respublika kamerasidan, respublikadan bo'shatib yubordi ularni. Shu bilan edi gapni ochig'i paxta sanoatiga pul bosdi, yana taroziga o'tirilar ekan. Shuning uchun g'alva janjal qilgani uchun o'zingga qarashli odamni qo'g'ichoq qilib qo'yib turib, hamma dokumentlarni o'zing qilasan, hisob-kitobni o'zing yopasan degani uchun meni o'g'lim sodda 10 sinfni bitirgan, kollejga majburiy unda topshiriladi, o'zi Rossiya qazada yuradigan bolami, 10 sinfni familiyasini to'liq yozolmaydi. Shu bolani qo'g'ichoq qilib o'tkazishdi.
özler yapadıgan boldu. Mana 2020 yilga kelib turib, rezde kelyapti. Hamma yo'lda perepiskalarda kelgandan keyin bu bolani qochirib boryapti. Rezde 2 kun bordi rezdega. Sen harada bir ikki oy turib tursang, men o'zim yopaman uka deb bizgadan ruxsat so'ramasdan bu bolani qochirib yuborib 1288 tonna yo 800 kilo summasi 5 milliard 19 million 400 ming so'mlik. Paxtani bo'yniga ilib qo'yadi. O'zbekiston ilib qo'ymasa kerak paxtani, to'g'rimi? Chatta olib sen o'sha paxtani o'g'irlagansan demasa kerak. Qanaqadir hujjat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'sha o'g'irlash ishlagan paytida o'g'irlash hujjati ishlagan. Nima lavozimda ishlagan? O'sha tarozi lavozimda ishlaganmi? Ha, 19 sentyabrgacha birinchi zona deb qo'yar ekan, paxtani laboratoriyaga olib borib, faqirga solib, olib borib, olib berish ekan. Shu ekan. Umrzaq Sillatillani bo'shatib olgandan keyin o'zini u ikkinchi zona deb qo'yar ekan, men tushunmayman, tarozganlikda. Sen mayga bir 10 kun o'tirib tur. Keyin men o'zim qaytarib olaman. Yo'qmasa hammasini tepalar bilan gaplashib qo'ydim, paxta sanoati bilan, direktorlar bilan. Keyin men o'zim nima ish qilsam, o'zim yopib, o'zim qilaman. Sen hech qanaqa nimaga aralashmaysan degan. Endi u bola yoshligidan foydalangan, faqat manonga o'xshagan pakalar bor. Fermerlar keladi mana. Shularga qo'l ko'tarib qo'ygan. Bitta o'g'lim savodsiz, men qo'l ko'tarib men o'zim qilaman degan. Demak, shu bilan ilinib turibdi. Paxta punkti, to'g'rimi? Paxta kirib chiqadigan joy. To'g'ri, o'sha yig'iladi. O'g'lingiz o'sha tarozi vazifasida nechidir kun ishlagan? 40 kun ishlagan. 40 kun ishlagan. O'sha paytda paxtalar kirganda, o'sha Xislatbek dedingizmi ismini? Umrzoq Xislatbek. Siz aytishingiz bo'yicha o'sha odamga ko'paytirib yozganmi paxtani? Nima bo'lgan? Bular endi qo'l qo'ydirganmi? Bular qo'shib yozgan. Ha, o'sha qo'shib yozgan. Qo'shib perepiska deb qo'yamiz. Qo'shib yozilgan. Mana misol, oddiy misol, o'zini fermer xo'jaligi 9 oktyabrda tugatyapti paxtani 2019-yil. Menda daftarlar, men tolasdan tortganman. 9 oktyabrda tugatdi, lekin 29-chi 1 noyabrga ko'ra manandaqa paket kelyapti. Paxta yo'q bo'lsa ham mana masalan. Oddiy bitta o'zini fermer xo'jaligi 82,5 tonna perepiska yozyapti. U degani 10-15 ta fermerga yozadigan bo'lsa 1,5 ming tonna, 1300 tonna bizda mashinadan kelyapti. Ular ishni o'zlari qilgan, bolam savodsiz. Shuda chiqib kelyapti. O'g'lingiz ishlagan, ishlagan paytda paxta ko'paytirib yozgan. Demak, hozir o'g'lingiz hozir ishimiz bo'yicha qamab qo'yishgan. Qamalgan, to'g'rimi? Qamalgan, sabab ko'rsatib o'sha qaysidir hujjatlarga qo'l qo'yilganligi uchun. Qo'l qo'yilgan. Xuddi mana shu qo'l qo'ymaganda buni ozod ko'radi deyapti. Mash qo'li. Bir narsaga hayron bo'lyapman, mayli. Uni noto'g'ri qo'l qo'ygandir. Boshqa ishlagan tepada turgan odamlar ham bormi? Qancha paxta kelganini, qancha kelganini bilmasmikan shuni? Biladi, bular uyushgan jinoyat, hammasi tilda biriktirilgan. Shunaqa fikrdasiz. Albatta. Mana sutan so'rab qilib ko'rdi. Qancha tonna boshqa tani ayting? 1288 tonna 800. Tonna degani bir haligi kichikroq tog'dek bo'lib turadi, to'g'rimi? 5 ta mana bunday tog'da, kichkina tog'da. Ha, haligi paxta uyumini ko'rganmizda. Bunt, bunt deb qo'yadi. Endi qarang, o'sha buntlar turgan bo'lsa, uni o'zi tushunadigan mutaxassislar bo'lish kerak, deb. Qancha bo'lganini ular o'sha direktorlari bor, o'sha paxta punktini. Ular buxgalterlari bor, o'shani tekshiradigan. O'sha buntidan bunday sanasa ham bilib olsa bo'ladi-da. Shungacha hech kim mayli o'g'lingiz haqiqatdan ham qanaqadir jinoyat qilgan bo'lsa ham, ular shuncha paytgacha bilmaganmikan? Bilishgan, jinoyatni asli o'zi ashlar qilgan. Bu bolam faqat borib kelib asha yerda yuravergan. Jinoyatni asosiysi asha yerda. Gruppasi Umrzakov Sillatilla, Umrzakov Azillosi ham asha yerga borib turib olgan. Ishni hammasini ashlar qilishgan. Direktor gruppasi müdirdi, punktni buxgalterlari, maldahollar bilan hammasi birga qilgan. Mana tergovda savol javob so'roq savol qilyapti, yozma ravishda sud so'roq savol qilyapti. Manova ko'rsatmasiga, tergovda bergan ko'rsatmasiga vaqti qarama qarshi savol javob bo'ldi. Aslida ham bilinib qolyapti. Soxtaligi, korrupsiya qo'shib yozilganligi aslida. Lekin bularda hamma pul bularda uchun hammasini tilini bir qilyapti. Demak, yo'q, hozir 5 milliard 19 million deb eshitdim-da. 5 milliard 19 million. 5 millionlik paxtani hozir o'sha o'g'lingiz yo sotib olgan, yo kimgadir berib yuborgan, yo yo'qotgan, shunaqa deb hozir sud ayblov qo'ygan. Sud tergovchi ayblov qo'ygan. Ayblov qo'ygan, o'sha hukm ham chiqardi deb eshitdim. Hukm 5 yil 1 oyga hukmda o'qib yubordi. 5 yilda hozir qamoq jazosini beryapti. Endi hayron qolaman. Yoshingiz, o'g'lingiz yoshi nechida? 93 yil. 27-28 bo'ladimi? 93 yil bola. 27-ga kirdi. Shu bolani hozir bo'yniga 5 milliarddan ko'p pul. 5 milliard 19 million 400 ming so'mlik iyabiyalar deb aytadi. Endi balki o'g'lingiz qanaqadir shu ishga aralashgandir, balki bir qanaqadir uyga pulni olib kelmadi yoki qilmadi. Biz mana endi so'rayapmanda, to'g'ri, hamma to'g'ri. O'zlari bo'lmasa o'zi bilan kelishib olgandi, qanaqadir undan xabaringiz yo'qmi? Yo'q. O'g'lingiz nima deyapti, siz ko'rishdingizmi? Ko'rishdik, gaplashdik, tergovda qochib ketgandan keyin men u kelgunchalik ishlaguncha ham jon bolam, biz senga halol pok beramiz deganman. Bir so'm pul olmagan.
yolg'on bo'lmasin, 100 dollar pul ergan ekan, sen chiroyli bo'l yurgin desa, u bola oddiy hali telefondan qiziqib yoshligi uchun ustivoshan qilmasdan telefon olgan ekan. Shundan boshqasini men bilmayman. Olmagan ham. Mana uyimiz agar nima bo'lganda, olib kelganda yilo-yilo qvarar deymiz. Xullas, ishlagan paytda u telefonni ham ashyoda oziqa qolsa, sen tarozi bo'lsan der ekan müdür. Bu voltlar, vaqt bular dedi ekan. Telefonni ham ashyoda do'koncha sen qarzinga deb olib qo'ygan. Zokirjon dedi, men odasim ekan bordim. Tog'a mashinaqa qarzi bor. Bo'yniga yozdirib chiqib ketgan degan. 306 000 pensiya oladi. Qarzi bor, shuncha puli bor odamni endi boshqacha qaytganda. Yo'q, men ham hozir sizlar eshitdim, lekin hayron bo'ladigan ishlar ekanda bu yerda. Bu yerda sud ham shuncha usher bo'ldi davlatga deb hozir o'g'lingizni qamab qo'ygan. Qamab, ashu 19-chi bo'ldi. Ha, men o'zim o'z qo'lim bilan topib keldim. Bu bola bechora Toshkent anjallarda yurgan ekan. Boya, mana boya umrda qisillatilib qochirib olgan ekan. Ashu ushlab kelganimdan keyin ungada kelinim bilan tergovchi chaqirdi. Viloyat prokurorining tergovchi Rahmatilla. Tog'a o'lis toping, o'lis toping dedi. Eng alam qilgani advokatimni ham sotib olibdi. Shuna qarangki, advokatim Baxtiyor aka degan odamni ham sotib olib qilyapmiz. U qilyapsanmi, qilyapsiz. Shunaqa taxmin qilyapsiz. Aniq bo'lib qoldi-da u. O'lis reviziya paytida umuman bo'lmagan. Bo'lmagan. Ikki bo'lmagan. O'sha. Yo'q, bo'lmagan desa men yolg'on cho'p qolaman. Bir marta asha revizorga bordim-da men. Bir marta ko'rishibdi, ikkinchi marta uzoqdan ko'rishibdi. 3-chi borishida 23 avgust 2020 yil. Dushanba kuniga saharga buni qochirib yuboribdi. Daji jinnixonaga ketib turdi deb. Ha, jinnixonaga yotkizaman desa, ukol qilib qo'yadi, "Ey" deb unamapti. O'zimga ham aytgan umrda xatlatdi, unamaganman. Yo'masa Qirg'izistonga o'tkazib yuboraman, qo'yib-qo'yib baqib turasan degan ekan, unama. Oxiri dadam bilan bugun sen qomolib ketasan bola, unamayapti deb turib, o'zi bilan kelishib turib, 2.5-3 oy narada tursang, men reziyani yopaman debdi. Qarang, nomard ishini. Ungacha siz bilan xabarlashib turmadimi o'g'lingiz? Yo'q, yo'q. Sizlar ham bilmay qoldingiz. Bilmay qoldim. Jo'natib yuborgan qayerga? Qayerga deb jo'natib yuborgan. 19 noyabr 2020 yil qizimga telefon qilib, Andijondan ushlab keldi. U Oltinko'l postida. To'g'ri tergovchining oldiga olib borib topshirdi. Unga 24 sentyabr 2020 yil qidiruv e'lon qilib, sirtdan qamoqqa olib bo'lgan. Hamma yerga rasmlarini yopishtirgan. Boshida ana qilmagan ekanda, bo'lmasa o'g'lingiz hech qayerga qochish kerak emas. Qochishmas, qochmaslik kerak ekan. Bu soddaligidan foydalanib yana qochirib yuborib, ya'ni o'zi hamma yerda nima qilaman deb turib, u yo'ligida boshqa punktlarini ham bosib, hozir mana tuman hokimlari daji sutan kallasiga sadir olmayapti. Bolani ko'rib turib holatini. Tergovchi kelib tintuv qildi, uyni ko'rib turib, bolani ushlab borgandan keyin aytayapti, "Men nomard, kecha bo'lsa 19 millionini tualetingga, arig'ingga, oshxonangga u adirdagi sotyapti. To'tidan terib qo'ydi, so'ktashdi bolani." "Ey, rahmatli aka, hurmatli tergovchi, men u pulni yemaganman, hech narsa olmaganman" dedi. "To'g'ri, uyimga bordim, 200 so'm pul bilan 12 so'm qirg'iz puli chiqdi xolos bolam uyingdan" dedi aka. Tergovchi o'zi. "Shapalar bilan qo'yib yuboraymiyam" deb so'kdi. "Nimaga qochasan? Nimaga mayda aytmaysan? Mana bo'lgan" deb aytmaysan. "Sen qochib yubording, mana tog'a, rahmat sizga, bolangiz olib qolamiz, sirtdan qamoqqa olingan" deb men chiqib borib, ashi bo'yi. Yo'q, o'sha bola shunchalik soddami deyapsan-da? O'ta sodda qizlar. Qizlar ichida o'sgan, mana mahallamizdan biladi. Uchta qizimiz bor, eng kichigi o'g'limiz edi. Mana sinfdoshi ham o'tiribdi mana, sinfdoshi ham aytib bersin, meni bolam sodda bir so'm pul olib kelay. Agar pensiyasi qachon chiqadi, men qarzim bor, senga berishim kerak. Yerda shuncha pul qolganda, shu bola mana shu pul bilan yopib qo'ymasmidan qarzlarini. Uyimizga yetgan oziq ovqatimizni ham tashimasak, oborasi ishchilarini bor, ishchilar ham aytmadi. Hammasi sotilib ketgan, menda korrupsiya bor. Mana otam hokimiga bordim. Nazar kelmayapti tuman hokimi. Nimaga bular bosh? Nachal milisiyaga bordim. Bular bosh. Prokuror meni ikki marta almashib ketdi. "Ey prokuror" desam ko'zim pilpillatib o'tiribdi shu prokuror. Meni eshitayotgan bo'lsa kerak. Shuncha respublika prokuroriga ham iltimos qilyapman. Andijon viloyatida korrupsiya yomon kuchayib ketdi.
bu rahbarlar bizi yoşagan kambag'allarni yer bilan yahson qilyapti. Tuman hokim, Paxtaobod tuman tekshiring, korrupsiyani uyasi, prokuror ham, natsamilisasi ham, to'g'ligim to'roq sektori ham. Nima desam deyapman, agar men agar boshqa yemagan bo'lganda, meni olib kelib qamab qo'yardi. Mani uyimi ahvolini ko'r deyapman. Men kelib turib, ash odam chiqmasin der ekan, men mahallamni komitetda. Ash odam ko'rinmasin deb maktabda majlis qilar ekan. 5 marta 6 marta qabuliga bordim. Ammo viloyat hokimining qabuliga bora olmadim. O'rinbosari qabul qildi. U ham bo'ldi gaplashamiz. Xali hoja ekan, Rahimov hoja ekan, G'ayrat hoja degani bor. Mana fermer Polvonjonov Habibulla fermer xo'jaligini sponsorlik qilyapti asha. Otasi zo'r odam edi, madaniyat sohasini tiklagan odam edi. Ammo o'g'li juda iplos xoramxo'r bo'pti. Korrupsiyaning uyasi hoji ekan asha. Mana hokimga aytdim, mash qani hoja ekan dedim. Mashyan mashlarga bosh desam qochirib yuboribdi mana Mahmidjon Bozorov eshitayotgan bo'lsa. Oldiga ham bordim. Managa keladi, qabuliga borsam, ashtoga chiqib ketsin. Ashtogani kirgizma deydi ekan mo'g'ullariga. Shunchalik nima ularmi? Bu prokuror mana upravleniyaning boshlig'i bilan to'roq sektor viloyatiga keldi. Shuhratbek Qo'shaboyev iz bosganda qabulim bor deb qochib ketdi. Upravleniyaning boshlig'i bilan gaplashdik. Viloyat sudlar raisiga olib bordi. Unga ham tushuntiraytdik. Bo'pti, endi prokuratura sotilib ketgan bo'lsa, advokatingizni sotgan bo'lsa, sudingiz iltimos dedim. Shu sudingizga qonuniy qonun doirasidan chiqmagan holda halol foyda sud qilib bersin dedim. Sudni viloyat sudini raisiga. Bari u pul qayoqqa ketganda? Qayoqqa yo'qolgani ketgani aniq. Aniq. Endi men shuni so'rab qo'ygan bo'lardim. Haqiqatda shu bola aybdor bo'lsa, ularning farzandlari 27 yosh ekan, endi ularni aytish bo'yicha sodda bo'ladi. U 5 milliard pulni hech qayoqqa bekitib yuborish qiyin masalada. Qiyin. Agarda suddan ham o'shani boshqatdan ko'rib chiqishini xohlaymiz, o'sha pullarni hech bo'lmasa qanchadan miqdorini isbotlash kerakda, shu bola yo qayoqqadir ishlatgan, yo kimgadir bergan. O'sha tergovchilar o'sha narsalarni bir qanaqadir isbotlar bilan bo'lish kerakda. Bitta o'sha hozir bitta aybi qo'l qo'ygan bo'lyapti, shundami? Sukutam aytyapti. Qo'l qo'ymaganda oldingizga sol berardi. Sol berardim deb sud. O'sha mana qo'l qo'ygani bo'lyapti. Lekin u bitta qo'l bilan emasda, o'shani ham tekshirib ko'rish kerakda. O'sha pul haqiqatda agarda olgan bo'lsa shu bola qanaqadir top beringlar shu pulni. Pulni qayerga qo'ygan? Qanaqadir isbot bo'lish kerakda, o'sha isbotlar berib, ozgina bo'lsa ham qanaqadir isbotlar bersin, uylarni ko'ramiz. Ko'ryapmiz-da mana ishlatsa shu mana shu uyga ishlatardi. Boshqa uy yo'qmi? Bola uyimiz yo'q, mana shu uyimiz bor xolos. Yo'q, unaqamiz ham yo'q. Qanaqadir ishini ko'rmayapman. Uylar tintuvan qilishdi. Tintuv qildim, yo'q emas. Mana otasini ham tushi yo'q, meni ham tushi yo'q. Qachondan beri ashlarni so'rib bizni chiroylik qilib hojilarga borib nima qiladi? Qisa bo'lmasmi? Yoshligidan aytardi. Beshga kirganda siz ona otam bilan otiga boraman avvalo. Yillar bo'ldi olida derdi, qani endi bola bo'ldi, mana qilib o'tiribdi. Meni bolam sotdi, yuvdi, o'zi sotdi. Ammo qanaqa qiladigan, ishonadigan bola edi. Advokatim asosiy nimalarni zavod direktori bilan glavni buxgalterini tergovga chaqirmadi. Prokuraturada tergovchida yashirin qilar ekan. Meni chaqirmaydi, advokatim chaqirmaydi, gaplashdik deb qo'yar ekan. Endi asosiy nima Xurshidbek Abdullayev zavod, Andijon paxta zavod direktori, Captiva'lari bor. Rossiyski Lada mashinalari bor. Ana Toretajbek Xurshidbek Abdullayevda Andijonda ham uyi bor, Toxtalovda ham uyi bor. Ana asosiy o'g'rilar ashlar. Yaxshilab, yaxshi aytdingiz. Shu odamlarni ham o'sha paxta bilan bog'liq o'sha tepada o'tirganlarni ham bir tekshiringlar. O'sha pullarni qayerdan olyapti? Inekigan boshqa biznesi bordir. Boshqa qanaqadir nimasi bordi? Xuddi mana shu 5 milliard 19 million ichida Umirzaqov Xislatullohning akasi bor. Umirzaqov Nasibullo. Marhamatda zavod direktori bo'lgan. Adashmasam, ya 12-13 yillari. 2 yil Toshkentda qidiruvda yurib, Toshkentda kvartirada yotib, milliarddan oshiq edi qarzi. Qarangki, 18-chi yilda Umirzaqov Xislatullohning ham qarzi topildi. Yilinib turdi, 2020 yilga kelib turib, 2 yil qidirib yurgan Umirzaqov Nasibulla akasining ham milliarddan oshiq qarzi yopilib, oxlanib mayda yuribdi. 2018 yil Umirzaqov Xislatullohning ham tamomati milliarddan oshiq u ham yopilib kelyapti.
qolganini endi yopayotganlar. Bu yerda o'g'lingizga 5 milliard pul bo'yniga qo'yadi. 19 yilga kelib turib, o'g'limga 5 milliard 19 million 400 ming pulni ilishib yuribdi. Bunga zarar qoplandi deganini Xurshidbek Abdulla bilan yuribdi homiylik qilib. Bizikida borgan ham yo'q. Mana advokatim so'rayapti, biz o'tirib sud rad qilyapti. Rad etaman, rad etaman deyapti. Qarangki, bayda uyushgan jinoyatchini boshliqlarim chaqirgan yo'q. Lekin mana u haqiqiy o'g'irlar Umirzoq Qislatullah, Azizulloh, Nasibulloh uchov akasi uchov Umirzoqlar. Zararlari qoplanib, ohlanib ko'chada yuribdi. Meni bolam qomada yotib, bekardan kesilib ketyapti. Mana asosiy summani qaydaligini mana respublika prokurori, korrupsiya bo'limi, hurmatli prezidentimiz maslarga oydinlik kiritib bersa, ona Andijon viloyatidan chiqara olmaymiz. Gapni ochaqa. Mayli shu ish bo'yicha bo'lmasa, menga tushunarli bo'ldi. Shu ish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Bosh prokuraturadan, o'sha xodimlaridan, biz shu videoni ko'rib turgan insonlardan, halol insonlardan shu bo'yicha oydinlik kiritib berishingizni, yaxshiroq, chuqurroq tekshirib berishingizni so'raymiz. Mana shu oila o'z ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Yoki bo'lmasa, bu bolani haqiqatdan ham pulni o'g'irlagan bo'lsa, shu pullarni qayerga ketganini, qanaqadir ozgina bo'lsa ham isbot qilib berishini so'rab qo'ygan bo'lamiz-da. Boshqa gapingiz bormi? Mana endi yana bitta iltimos. Agar mana yozyapmiz. Xalq O'zbekiston prezidenti xalq qabulxonasiga telefon orqali yozilyapti. Arizam qabul qilindi deb keldi, lekin ular jo'natyapti, Andijon viloyatiga jo'natar ekan. Andijon viloyati Paxtaobodga jo'natar ekan. Mana xat kelyapti. U bora bitta narsa boshqacharoq aytib beraman-da sizga. Siz haligi bo'ridan shikoyat, bo'ridan shikoyat qilib sherga murojaat qilsangiz, u yana qaytib o'sha bo'riga Sizni yana qo'yapti-da. Mashinasiga hayron qolaman-da. Nimaga prezidentga, bosh vazirga uchrashib, o'shalar hal qilishini so'rab borishsa-da, lekin o'sha qaytarib, o'sha shikoyat qilgan odamlarni qo'liga tushirib qo'yapti-da shu narsalarni. Xuddi shunaqa bo'lyapti. Bu men tushunarsiz narsa-da bu. Qaytarib shu odamga yana qo'yib qo'yishadi. Korrupsiya ko'pda paxta bo'ldi. Xato yozgan shu. Ha, mana shu yerda biz Sattar Zokirjon Zaynobiddin o'limga deyilyapti. Mana qarang, shunda o'zgartirilyaptiki mana. Mama Nazar shoyat berdi ishiga nima qilamiz deyapti. Umuman meni o'g'lim bu yerda qolyapti. Xato yozilgani mana shu. Mama Nazar Shoyatbekka yozilyapti. Bundan dalil beradi. Hatto Zaynobiddinga yozyapti. E'tibor berishmaganda. E'tibor bermayapti. E'tibor bermagan. Shunchaki xatni yana mashlarga jo'natyapti. Bular shuvob yo'q qo'yyapti. Korrupsiyani uyasi Paxtaobodda Andijon viloyatida eng kuchaygan rayon mashhur qolyapti. Hech kim avaronat. Shulardan iltimos prezident, bosh vazirlar, prokuratura, milliy gvardiyami, yo'q, korrupsiya departamenti. Iltimos, o'zingizlar kelib tekshirmasanglar bu yerdan yopilaveradi. Yopilaveradi. Bitta dekonni odam bolasi juvonmag bo'lib qomolib ketyapti. Mayli, Alloh umrini ulug' qilsa kelar, lekin oldin 40 yilda qaytardi, hozir 40 kunda qaytyapti. Bugun yashab qolar bular. Ertaga ani bo'pti, mayli bu yerda qandosh urug' rahbarlar bilan kelishib olgan bo'lsa, lekin Xudoning oldida borgandan keyin buncha aybini qanaqa qilib tan olar ekan? Sal vijdoningizga ham havola. Bola chaqa baxtiyapsizlar sizlar ham. Ko'rib qo'yinglar, iltimos. Biz bakuchimizni yo'qotyapmiz, mana otasi ham. Men o'lsam, libodan qo'yaveradi. Bu o'lsa men ham roziman degandan keyin ta mahramidan o'taman. Qabrga qo'yadigan aka bitta bolamiz bor. Qizimiz ham, kiyo bolamiz ham, men ham qo'ya olmayman. Shu darajada ezilyapsizki, qayga sig'ishni bilmayapti. Qachongacha bu Shuhratbek O'choqboyev ham, qachongacha yeydi? Qachongacha bularni himoya qiladi? Iltimoslardan. Sal vijdoningizga havola. Mana hozir ikki akalik keldi, sud tergovga qaytardi. Yana xuddi Andijon viloyati tergov qiladi. Yana pul bor bosadi, bosadi. Ayib ohla qo'yaveradi. Yana kambag'al qolaveradi. Kambag'al qolaveradi. Toshkentdan kelib tekshirib bermasa bo'lmaydi. Bo'lmasa Birlashgan Millatlar Tashkilotiga o'tsam, chiqib yozib iltimos qilaman. Hurmatli prezident, men sizni yuzingizga ayab qo'ymayapman.
Ancak bana rahmet, namangan Farg'ona aylandınız. Bizge oşagan yerlerge gelip aylanıp köreyim mesleler can. Geçirin. Hatta geçer Çurat Bey koşa var. Yok o da hemen yavda. İltimas. Biz basit mi devam edeyim ben? İltimas sizden. Korrupsiya departamenti özünüz şahsan geldirin işengen adamıydı. Teşirsin Paxta Batı rayonunda. İyi mi ne? Ancandı rayonunda yani teşirirler. Kaçan geçer bu ezilip gider. Mehnet yaşar. Aşırı ahbarlarda şu dikollar bakıp aslında kısabiki yaşa yaptı aslar. Toy kılı yaptı, yük kılı yaptı. Kim bu oldu tepel uğradı, tepel uğradı, kim bu oldu yukatamız dedi, yok yukarmıydı. Boylar tepel uğradı bana. Asıncan bana, beni bulam gelip koydu, beni bak ötümüz var. Beni bak arızı. Beni tepel atkımadı yanım acı bulamadı. Asıncı canı yürarızın. Beni yukatamıyken bolsa, yukat var olsun, altın bir şeker yapmam. Korrupsiya, bana esim beyim oldun gibi. İltimaslardan. Teşirirler, mayli beni yokat, seyle yokat var öyleler. Fakat Kudadan tarzım var falan. Aşıp olam kesin. İltimas, hakkımın ne suudi alır? Respublika suudi. Sizden iltimas. Beni bulamam ki kendi bana yıllarım için ölü kıvır ağrısı. Yonkır yakası tek götürdü bana bir günüm altında tek götürdü. Aşı bulamaz buldum aşı. Ki kendi için ökü kıl geçişim ağzı. Bana tavrımız nereye kadar yapılıp durdu. Ya bir de muhal ya bir de koy o hanımız ya. Bulamaz buradan ki kendiler izledim. Az mı diz bizge horan pul ya neydi horan yedirmeyiz. Hem de bulamız horan bulan ya. Bakkanımız, horan bulan bakkanımız için nakıl oturmuş. Horan kirgen yok, iyimiz gelipte ya. İnşallah, inşallah. İnşallah. İnşallah, bana. Ne var bugün tadırda ya? Şu boyunca ayda bir kere bir işin yani söylediğinizde Sütke rahmet, ciddi hakikat var iken bir yıl gibi bir sütke rahmet. İşte bakın o yuvarlamız dozu tamam. Bana şunun arkasından yürek keser gibi yitiradım. Yürek keser gibi yitiradım. Rahmat, tanjaniler sokulsun kıza mehnetler ilerge razı buluyorlar. Avizi bulu tıkayılar, dolgu adını görüyorlar. Bundan en mertebiyle uluğu olsun. Bu doyum değilsin, aldırmıyorlar bolları. Avizi otayneler de hürmet kılıyorlar. Otayneler, kodiler yavarıyorlar. Bunlar ilerge, bolları ilerge, bozulu biliyorlar bolları. Rahmat, ömrü yavrı rızkıyla uluğu olsun. Allah razı olsun kıza mehnetler ilerge. Yersinler, bana gelsinler. Bizi hiç kim dinlemeyemdi, bizi hiç kim kulağıtamayemdi bizge. Yaşı bulaydı falan. İlkinde bir tuhtur çakırdı, ne yürüyüm diye buldum. Olam ki günce 5 yılda ne olamam, Allah bilir.